Assalomu alaykum, men Umarman. Insonlarning hayotida shunday kunlar bo'lishi mumkinki, ularning hayotga nisbatan qiziqishlari so'nadi, hayotda umidlari so'nadi, yashaglari ham kelmay qolishi mumkin va bunga yarasha o'zlarining sabablari bo'lishi mumkin. Masalan, insonlarning hayotlaridagi muammolari pulsizlik yoki qarz yoki kim bilandir munosabatning yaxshi bo'lmasligi, kim bilandir ayrilish yoki shu kabi sog'liqda muammo bo'lishi mumkin. Lekin siz mana shu narsalarni sanayveradigan bo'lsangiz, siz doimo siqilishda va depressiyada bo'lasiz. Chunki sizni siqish uchun, sizni ezish uchun hayotda yetarli narsalar mavjud. Masalan, virus bo'ladimi yoki qayerdadir Amerikadagi qo'zg'alon bo'ladimi yoki qandaydir noxush xabarmi? Siz o'zingizdan o'zingiz bu narsalarni o'ylaydigan bo'lsangiz va kelajagingiz haqida o'ylaydigan bo'lsangiz va qandaydir xatolaringiz haqida o'ylaydigan bo'lsangiz, siz o'zingizdan o'zingiz siqilishni boshlaysiz, depressiyaga tushishni boshlaysiz. Hayotim shunday kechganki, omadsizliklar bo'lgan va mening ishlarim yurishmagan, hayotda biror nimaga erisha olmaganman. Mening boshimga ketma-ket omadsizliklar keladi. Mana shunday narsalarni o'zingizga aytaverishingiz sizni qayta va qayta siqilishga, depressiyaga olib keladi. Siz o'ylashingiz mumkin, ha albatta, axir aslida ham shunday-ku. Axir hayotimda omadsizliklar bo'ladi, hayotimda yomon kunlar bo'lgan, ketma-ket boshimga ayriliq kelgan. Men mana shundan keyin qanday hayot kechirishim mumkin deb o'ylaydigan bo'lsangiz, ha albatta, sizning hayotingizda mana shunday kunlar bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin mana shu bilan birga sizning hayotingizda yaxshi kunlar ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Mana shu narsalarga diqqat qilmaganmisiz? Nima uchun siz faqat hayotingizdagi yomon narsalarni o'ylaysiz? Axir sizga hayotda yaxshi narsalar ham berilgan. Nima uchun bu narsalarga e'tibor bermaysiz? Faqatgina yomonlikni o'ylasangiz, farzandingiz yomon yoki ayolingiz yoki eringiz yomon yoki vaziyat yomon, qandaydir noxush xabarlar, bu xabarlar mening yuragimni siqish uchunmi deb o'ylab qolasiz. Va shuni bilingki, hayotda haqiqatdan ham mana shunday sizni siqadigan narsalar bo'ladi. Bu hayotga kelganingizdan keyin juda ham katta muammolarning ichiga tushib qolasiz. Agar siz "men muammolarni xohlamayman, men hech qanday muammosiz yashashni istayman" deydigan bo'lsangiz, u holda yer yuzi siz uchun emas ekan. Siz uchun yer yuzi joy emas ekan. Siz boshqa bir joyga boring. Boshqa bir shunday joyga boringki, u joyda hech qanday muammo bo'lmasin. Sizning joyingiz o'sha yer bo'lsin. Yer yuzda bo'lsangiz, sizning boshingizga muammo keladi, qandaydir sizni siqadigan, depressiyaga soladigan va yana shu kabi ishlar bo'ladi, noxush holatlar bo'ladi. Va shuni bilingki, bu hayotga kelganingizdan keyin sizni boshingizga eng og'ir, eng muammoli kunlar kelishi mumkin. Va shu kunlarda nima qilasiz? Shu kunlarda shunchaki men omadsizman, men shunchalik qandaydir Alloh menga ketma-ket sinovlar beraveradi, men nima qildim deb qolasizmi? Nima qilasiz mana shu kunda? Agar shu kunda hayot haqiqatdan ham mana shunday bo'lishi mumkin va mana shunday bo'lishini bilsangiz, siz bu narsalarga oddiy ko'z bilan qaraysiz. Bir kitob bor, bu kitobning nomi Тонкое искусство пофигизма degan. Befarqlikning nozik san'ati desa ham bo'lsa kerak. Bu kitobda nimaga o'rgatiladi? Bu kitobda shunga o'rgatiladiki, siz hayotda befarqlikni o'rganishingiz kerak. Va bu nima uchun nozik san'ati deyilgan? Chunki siz hamma narsaga to'liq befarq bo'lib qolsangiz ham bu bo'lmaydi. Siz narsalarga shunchaki oddiy ko'z bilan qarashni o'rganishingiz kerak. Oddiy ko'z bilan, chunki bu hayotga kelganingizdan keyin hamma narsa bo'lishi mumkin. Siz ba'zan atrofingizdagi narsalarni nazorat qila olmaysiz. Atrofingizda hamma narsa nazoratdan chiqib ketayotgandek go'yo. Lekin mana shu kunda ham siz bir narsani nazorat qila olasiz va bu narsa sizning o'zingizni kayfiyatingiz va sizning fokusingiz bo'ladi. Siz nimaga butun fokusingizni, nimaga butun e'tiboringizni qaratsangiz, mana shu narsani his qilasiz. Agar siz o'zingizga yoqmaydigan narsalarga e'tiboringizni qaratsangiz, mana shuni his qilasiz. Siz agar o'zingizda yo'q bo'lgan, sizga yoqmaydigan yoki ayrilgan narsalaringizga, yoki erisha olmagan narsalaringizga, yoki xatolaringizga e'tiboringizni qarataversangiz, siz doim depressiyada, g'amginlikda bo'lasiz. Va shu paytda nima qilish kerak? Shunchaki o'zingizda bor narsalarni o'ylang. O'zingizda nimalar bor? Mana shu narsalarni his qilib ko'ring. Siz qanday tabiatda yashayapsiz? Tabiatga bir qarab ko'ring. Agar hech qanday sizni xursand qila oladigan narsani topolmasangiz, shunchaki tabiatga qarab ko'ring. Agar siz tabiatga qaraydigan bo'lsangiz, qanchalik zo'r mo'jizalar bor. Bulutlarga qarang, daryolarga qarang, suvlarga qarang. Agar siz mana shu suv bo'lmaganda nima qilardingiz?
Agar mana shu uyingizda chiqayotgan suv bo'lmaganda yoki mahallangizda chiqayotgan suv bo'lmaganda siz nima qilardingiz? Vadim Zelandning kitobida aytiladiki, u hayotida shunday kun bo'lganki, ertalab turadi. Ertalab turganda xorozning qichqirishi yoki itlarning vovullashini eshitib, bu narsadan g'azabga to'ladi va shunday qaraydiki, tapichkasi yo'q ekan, uning oyoq kiyimi yo'q. Mana shu paytda g'azab qiladi. Agar men ularni topsam, tashlab yuboraman deydi va tashqariga ko'chaga chiqadi. Ko'chada ham uni yoqtirmaydigan ob-havomi, shu kabi uni yoqtirmaydigan narsalar, u yoqtirmaydigan narsalar bo'ladi. Va yana shunday ko'chaga chiqib yurgan paytda, yurgan yo'lda u yoqtirmaydigan narsalarni ko'radi va borgan sari g'azabga, nafratga to'lib boradi. Atrofdagi olamdan, uning mana shu yashayotgan dunyosidan, mana shu holatdan nafratga to'ladi, g'azabga to'ladi. Lekin yana bir kun bo'ladiki, u uyg'ongan paytda xuddi aynan mana shu hodisalar, balki itlarning vovullashi bo'lsin, xorozlarning qichqirishi bo'lsin, mana shu narsalar unga xuddi mo'jizadek tuyuladi. Axir bu ajoyib-ku, bu atrofdagi eshitilayotgan ovozlar xuddi yoqimli bir muzikadek eshitilyapti quloqingizga. Mana shunday deb ma'no berishingiz mumkin-ku axir bu narsalarga. Lekin siz mana shunday narsalarga noto'g'ri ma'no berishingiz bilan va siz o'z fokusingizni nazorat qilmaslik bilan siz o'zingizga o'zingiz depressiyani yasab olgan bo'lasiz, g'amginlikni yasab olgan bo'lasiz. Shuning uchun ham siz doimo o'zingizga yoqadigan narsalarni o'ylashingiz kerak. Faqatgina o'zingizga yoqadigan narsalarni emas, siz hodisalarga shunday ma'no berishingiz kerakki, bu hodisalar faqatgina sizga yoqadigan, sizga yoqimli bo'lib tuyulsin. Mana shu narsalarga diqqat qilishingiz kerak bo'ladi. Hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Aytganimdek, juda ham og'ir kunlarga tushib qolishingiz mumkin. Lekin mana shu kunda shunday aytishingiz mumkinki, "O, men juda ham og'ir kundaman. Hayotning zo'rligini qara. Demak, yechish uchun muammo mavjud. Bu muammoni yechishim kerak. Demak, mening hayotim yana ham qiziqarli bo'ladi. Men oldindan nima bo'lishini bilmayman va bu narsa men uchun bir o'yin kabi qiziqarli bo'ladi" deyishingiz mumkin. Va mana shu paytda siz qanday kayfiyatda bo'lasiz? Hayotda yashashingiz, hayotga nisbatan qarashingiz qanday bo'ladi? Yana ham ko'proq yashagingiz kelmaydimi mana shu paytda? Shuning uchun ham aslida baxtsizlik yoki depressiya yoki g'amginlik yoki ishlaringizning yurishmasligi aslida sizning ichingizda yashirilgan. Siz o'z ichki dunyoingizni to'g'rilaysiz, mana shu paytda sizning tashqi dunyoingiz to'g'rilanadi. Buning uchun bo'lsa siz eng avvalo miyangiz bilan, o'z kayfiyatingiz bilan, ichki dunyoingiz bilan ishlashingiz kerak bo'ladi. Va shunga diqqat qilingki, siz mana shunday kayfiyatda bo'lganda sizning shijoatingiz ortadi. Hayotga nisbatan yashagingiz keladi, sizning muammolarni hal qilgingiz keladi. Va yana shu kabi qandaydir yangidan yangi ideyalarni o'ylab topasiz. G'amgin bo'lganingizda esa siz bu narsalarni qila olmaysiz. Agar mening kursimda, mening treningimda ishtirok etishni istasangiz, Telegram kanaldan bu haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Va yana o'zimga murojaat qilsangiz ham bo'ladi. Men sizga qanday qilib hayotni yana ham qiziqarli qilishni, qanday qilib har qanday muammoni hal qilishni ko'rsatib beraman. Men sizga qanday qilib bu hayotda motivatsiyani saqlab qolishni va har qanday vaziyatdan chiqib keta olishni va istagan maqsadingizga erisha olishni men bunga va'da beraman, aniq qilib ko'rsatib beraman Xudo xohlasa. Shuning uchun ham hozir Telegram kanaliga a'zo bo'lib qo'ying, chunki u yerda juda ham foydali ma'lumotlarni berib boraman. Va bir narsani doim yodingizda saqlangki, hayotdan zavqlanib yashang.